Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari. Do'stlar, bugungi sana 7-mart, haftani shanba kuni Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbekda arzonchi akamizning fermasidan videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. Ertangi 8 martdan hamma ayollarimizni arzonchi aka fermasidan tabriklab qolamiz. Musofirda yurgan aka ukalarim, hoji oyi, hoji dodalarimga alohida tabrik, salomli. Xudo xohlasa, videoni boshlaymiz aka. Sifatiga, narxiga baho berishadi, bo'ldi. Har doim qayerda video ko'rsanglar ham sifatiga, narxiga baho beringlar, bo'ldi. Boshlaymiz. Xudo xohlasa. Boshla. Joning sog' bo'lgurdan. Tort. Qani, kelisha olaylik. G'unajilarning eng arzon nechi bilan boshlanadi? 12,5. 12,5 dan, a? 4 millionga ham g'unajinim bor, uzoqlashishmasin. 4 million? 4 millionga ham. 4 millionga ham g'unajinim bor. To'xtama, Voy bu yoqqa qarab. Joningdan. Ayollar bayramiga mana bunaqa xo'rozlarni chiqazib beramiz aka. Burib ol, Husanboy. Joning sog' bo'lsin. Ha? Joning sog' bo'lsin. Va qarang aka. Mashalloh, birinchi qorin. Birga. Birinchi qorin. 50 desam xafa bo'lishadi. Bir kam o'tib beraverman ayollarni bayramiga 49 million. 49. Formani qarang. Voy joning sog' bo'lsin. Bedanalar sayrog'i nima deyapti? Bahor keldi deyaptimi? Formani qarang, aka, formani. Mana buni qarang. Bitta endi Foli joyi, joylaridan bo'lsin. Bo'ldi, законный. Aka, kim olsa ham maza qiladi. 49 million kam bor. 49 million. Birinchi qoringa. Ha, o'zi ham 65 millionlik bo'lib yetiladi inshaalloh. 8 oylik. Bir-biridan go'zallarni chiqazib beraman bugun. Voy joning sog' bo'lsin. Haydovur, uni saruvini boylanglar, qora. Vohali akalarim. Buni boylagimiz ham kelmayapti. Faqat tomosha, tomosha, tomosha. Joning sog' bo'lgur. Mana buni qarang. Birga. Qora bumer. Voy joningdan ko'kragidagi mana bu to'shiga e'tibor berishsa, ikki qarich oldiga chiqib ketgan to'shi. Mana qarang. Tort, Odil. Tort, joning sog' bo'lgur. Voy joningdan. Aka, 42 million. 42 million. Ha. Mana buni qarang. 50 million bo'lib yetilmasa, bular faqat plyusga yuraveradi aka. Formani qarang aka. Formani. Bunisini nechi pul deymiz? Joning sog' bo'lsin. Qalay aka? Zo'r. Sifat turun mana tozasi mana shunaqa turadi. Toza bo'lmasa bunaqa tura olmaydi. Turmagan ham turmaydi ham. Formani qarang. Turmaydiganiki turmaydi ham. Turmaydi. Bizaniki mana bunaqa turadi. Formani qarang. Joning sog' bo'lgur. Qora akalarim kelsa yana 2 million o'tib beraveraman mana shu turishiga. Ne joningdan. Formani qarang. Odil aka. Ya joning. Shoh nima deyapti? Shoh. Turuvini qarang, turuvini. Tort bu yoqqa. Odil aka, Ha. mashitdan bitta yondan bitta uring. Bo'ldi. Bitta yondan uring mashitdan, Odil aka. Mana. To'shini qarang, to'shiga ahamiyat berishsin. 42 million. Ha, joningdan. Olib kel. Olib kel. Qora magazinni ham olib kel. To'xtatib turing. Menga To'xtab qarang. tur. Sal yorqin o'tishi. Mana aka. Hech kim oydan tushmagan. Hammamiz bilamizlar, ko'tarilgan. Shu bolani bitta reklama qilib yuboraylik kanalini. Kel, uka. Olib kel. Sizni kanalingiz oti nima edi? Baraka Chorva. Baraka Chorva House. Ukamni nomeri. O'zi ham menga o'xshab qora yalo. E'tibor salom bermaysizmi? Assalomu alaykum, Baraka Chorva House obunachilari, Chorva House obunachilari. Hurmatli obunachilar. O'rtoqlar, Baraka Chorva House yonma-yon qo'shib yozsa bo'ldi. Necha mingta bo'ldik? 440 ta bo'lyapti. YouTube'da. YouTube'da. Instagramda. Instagramda 223 ta bo'ldi. Yaqinda ochilibdi-da. Ustozi Odil akam bo'ladilar. Xudo xohlasa ustozdan o'tasiz. Ha? Layklarni bosib qo'yasizlar shu ukam uchun. Keyin ko'masiz. Yo, ko'mmayman. Odil aka, sizga haykal qo'yamiz aka. Bizga Umringiz biz uzoq kengimiz, bo'lsin. daryomiz biz aka. Siz aka, siz uncha muncha qilmaydigan blogerlarni qilmagan ishlarni qilasiz. Men tan beraman, to'g'risi aka, odam keng bo'lishi kerak, ziqina bo'lib, besh qo'lni og'ziga tiqilib tiqilib bo'lgandan ko'ra keng bo'lib, kostyum shimni kiyib yurgan yaxshida aka. Jon O'tib sog' bo'lsin, obuna bitta bo'lib like bosib qolinglar. qo'yasizlar, obuna bo'lib qolsa yana bitta qaytarib oling. Baraka Chorva House. Baraka Chorva House. Yozinglar, obuna Yozinglar, obuna bo'linglar. Mana shu ukamdan ham Xudo xohlasa Nazarbek bozorlarini, botlarni, обзор larni qilib beradi. Xudo xohlasa mazza qilasizlar. Rahmat. 5 tashlang. 5 tashlab qo'ying. Xo'p. Boshladi Odil.